Xalat lozim so'raganlar uchun oldi замок li xalat lozim, капюшонка li. Размер i ham katta, 48 dan 54 gacha размер. Mana shunaqa Versace urilgani bo'ladi. Mana bunaqa boshqacha gullar ham uriladi. Xullas, xuddi shu, faqat toshi boshqacha bo'lishi mumkin. Cho'ntaklari bor. Tikilishlariga e'tibor berasizlar har doimgidek. Капюшонка lari, Xudo xohlasa, mana shu zo'r holatda, mana shunday holatda boradi, упаковка qilingan holda, mana упаковка da tayyor. Narxi 69 ming atiga. Tepa past narxi bu. Lozimi ham ichida замок i bo'ladi. Mana lozim oldi замок siz, mana bunaqa oldi munchoqli so'raganlar uchun anor bilan birlashib ketgan. Buni ham lozimi bor. Hozircha to'rt xil расцветка da, boshqa расцветка lar chiqadi. Buni narxini 59 ming qilib qo'ydik. Foydalanib qolinglar. Shu ish bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar bemalol bizga aloqaga chiqinglar, доставка lar qilib beramiz. Soqqani uradigan payti. Endi bularni sezoni o'tdi. Agar bulardan kerak bo'lsa, bularni ham narxlari bor, gruppaga o'tinglar. Xohlasang aralashtirib, xohlasang faqat undan, xohlasang faqat bundan. Ikkovini ham matosi bambuk. Ko'p emas, chiqaveradi lekin. Endi bundan boyaga buni sezoni boshlandi. Telegramga o'tib заказ turinglar, ana ichlari начёс siz bo'ladi. Начёс siz. Rosa bahorda ham kiyadigan. Hozirgi endi jicha sovuqlik qiladi, lekin bahorga zo'r.